Qo'shma Shtatlarda tarixdan katta-katta shaharlarni rasmiy qatori o'zining xalqona nomlari ham bo'ladi. Masalan, Nyu-Yorkni shaharliklar o'zaro gaplashganda katta olma deb tilga olishadi. Cincinnati'ni ham ana shunday o'ziga xos xalq bergan nomi bor. 1788-yilda asos solingan Cincinnati 18-asr boshida gurkirab rivojlanishi, savdo va madaniyat markaziga aylanishi ortidan The Queen City, ya'ni shaharlar qirolichasi nomini oladi. Zamon o'zgargan bo'lsa-da, boy tarixiy merosga ega shahar aholisi bu atamani asrab keladi. Bugun kunga kelib, men turgan joy Cincinnati shahri markazidan 35 chaqirim olisda o'zbekistonlik immigrantlar yashaydigan mahallalar vujudga kelgan. Aslında Cincinnati'de Samarkandlılar bilen Toshkentliler köp. Aslında şu ikte vilayetten kiyen köp. Şaroyti uçtuğa şükür yamun emel şu traçlarga yakşı. Parkovkaları yakşı. Aslında özümüzün adamlar bir yerge gazetinize geçilirdi. Gazetinize bu atroflarga yakşı köp roğ. İki gün park bor, Kings Island degen. Uyurduğum gazetinizeler köp. Özümüzün adamlar şu atroflarga aslında yaşaydı. Hüseyin Asliddinov 10 yıl oldun Green Card'a bilen AQShga ko'chib kelgan. Ohio shtatining Cincinnati shahri atrofida avval ijarada yashagan Hüseyin 2 yıl oldun o'z hovli joyini sotib olgan. So'nggi yillarda deydi u, unga o'xshab uy sotib olayotgan o'zbekistonlik oilalar ko'paygan. Cincinnati'da O'zbekistondan kelgan o'zbek zabon, tojik zabon hamda rusiy zabon xalqlarni ko'p uchratish mumkinligini e'tirof etadi u. Yangi qurilayotgan bu uylarning 24 tasini samarqandliklar sotib olgan. Demak, bu yerda yaqinda tojik zabon o'zbekistonliklardan iborat yangi mahalla vujudga keladi. 20 yil oldingi kesik juda kamchilik edik. Allohga shukr, mana hozir juda ko'p eshitdik. Xomchot bo'yicha 700 ta, 1000 ta oila atrofida shu Cincinnati shahrida hozir oilalar bor. Ko'p oilalar, yosh oilalar. O'zbekistonliklar ko'payar ekan, ularning ehtiyojlariga qaratilgan bizneslarga Cincinnati'da talab ortmoqda. Samarqand Food Market oziq-ovqat do'koni ana shunday bizneslardan biri. Uni 3 o'zbekistonlik immigrant yuritadi. Biznes egasi Suhrob Suhbatulloyev Samarqand viloyatining Tayloq tumanidan. Oziq-ovqat do'koni uning boshlagan navbatdagi, ammo orzu qilgan biznesi. Bu biznesni boshlaganimizning sababi O'zbekistonda ham oziq-ovqat do'konimiz bor edi. Tog'am o'zimizda nomimizda rayonimizda oziq-ovqat do'koni ochilgandilar. O'shanga ishlab, o'sha qiziqish o'sha yerdan qolganligi sababli niyat qilgandimki, shu Amerikaga kelganda ham shu oziq-ovqat do'konini ochib, ish yuritishni. Mana Xudoga shukr, niyatimizga erishdik. Suhrobning Amerika orzusi nega bugunga kelib amalga oshayotganini uning biznes sherigi Aybek Kazbekov aniqlashtiradi. Ko'pchilikda bu yerda biznes bor, masalan, mana tracking bor, boshqa bor, masalan. Aslida mana magazinlar bunaqacha ko'p emas-ku, masalan, savdo ham uncha ko'p. Bunaqa narsalar yo'q edi oldin. Magazinlar endi yaqinda ochilish boshladi. Bizlar masalan shunga qarab, u talabga qarab qurinadi. Aslida masalan mana traklarni aytib o'tamiz, hamma narsa trakka taqalyapti-ku, nima degan bilan trak kompaniyalari ko'p. U hammasi kelib boshlaganda savdodan emas, именно trakdan boshlaydi bu yerda. Yoki masalan remontlar, masalan mana shunaqa usluga nimalarga, nima o'sha narsalar ko'payib, odamlar masalan chaqirish nimasi ko'paygandan keyin mana magazinga savdoga ehtiyoj bo'lgani uchun masalan biz ham mashina qildik masalan shu yerda. 20 yil oldin AQShda tahsil olgan, 8 yil oldin esa okean ortiga doimiy yashash uchun ko'chib kelgan Aybek Kazbekov do'kon Cincinnati'dan o'tadigan har qanday katta yuk mashinasi haydovchisi uchun ham qulay nuqtada joylashganini tushuntiradi. Shuning uchun Samarqand do'koni ochilganidan uy bekasidan tortib haydovchilargacha xursand. Do'konga kirdim, juda ham ruhlanib ketdim. Mana Amerikani magazinlardan qilamiz, ozgina gramlik tortilgan bo'ladi, halol bo'lmaydi. Juda ham qiynalishamiz. Keyin izlaymiz, fermerlarning do'konlarini izlaymiz. Hozir juda ham bizga yaqin ham qulay mahsulotlar ko'payaversin bunaqa o'zimizni tadbirkorlar. 21 yilga ketyapti. Ikkitagina rus magazini bo'lardi. Shunga ochirtdan borib narsalarni olardik, halol market bo'lmagan shu paytgacha.
Mana oxirgi 3-4 yil atrofida Cincinnati'de O'zbekistonli xalqlarimiz ko'payishni boshladi. Xudoga shukr, juda yaxshi oilalar ko'chib kelgan. Shuning hisobiga mana o'zimizni o'zbek ikkita restoranimiz ochilgan, Mirage, Evrazia, mana hozir choyxona ochilyapti. Bu o'zbekistonliklarning ikkinchi magazini bo'lib savdo markazi bo'lib ochilyapti. Bu ham juda katta yutuq deb hisoblanadi. Hozir O'zbekistondan oldin tashib kelardik o'zimiz. Ha hozir mana do'konlarimizda osh qilamiz desak, guruchlar O'zbekistonni, zig'riyolari deysizmi, qurtlari deysizmi, novvat deysizmi, oldin o'zimiz yuk qilib ko'tarib kelardik. Hozir mana kerak-keragini do'konlarimizda olamiz. Juda ham xursand bo'ldim. Mana Samarqand hut ochilyapti. Juda ham ajoyib. Juda ham xursandmiz. Cincinnati shahrida bir 10 yildan ziyod, biz 14 yildan beri yashayapmiz. Boshida kelganimizda aholi kam edi. Samarqandliklar, o'zbekistonliklar bor, toshkentliklar bor edi, kam edi. Shu o'tirishlar qilardik. Bittaginagina kichkinagina restoranimiz bor edi, Oasis degan. Bitta ruskiy magazin, Marina magazini bor edi. Endi o'shanga borib savdo qilardik. Konfet, pryanik, o'zimizning narsalarimiz, tvorog, smetana. Go'sht masalasiga qiynalardik, rostini aytsam. Go'shtga 2-3 ta oila bitta bo'lib, Kentakiga borib, ho'kizmi, qo'ymi so'yib, o'shani bo'lishib, shunday qilib uni yurishardik. Asta-asta, uni Xudoga shukr, ko'paydik, odamlar ko'chib kelishyapti. Endi Ogayo aslida o'rtada joylashgan. O'sha AQShning o'rtasiga joylashgani uchunmi bilmayman. Ko'p odamlar, ko'p oilalar ko'chib kelishyapti. Xudoga shukr, ko'paydik mana 2-3 yildan beri. Aholimiz O'zbekiston aholisi desam ko'paydi. Aholi ko'paygandan keyin shunaqa magazinlarga, dam olish maskanlariga, restoranlarga, kafelarga muhtoj bo'lib qolaykansiz. Shu paytgacha o'zimizda bor, 1-2 ta ruskiy magazinlar bor, kichiroq marketchalar bor, lekin bu darajada chiroyli va zo'rlari yo'q edi. Men oldin Nyu-Yorkda yashaganman, bu narsa faqat Nyu-Yorkda bo'lardi. Bizlar Ohioga ko'chib keldik, endi o'sha narsalarni sog'ina boshlagandik. Bu magazin ochilgan juda yaxshi bo'ldi, sog'inishlar bosiladigan bo'ldi. Hamma biz kutgan, sog'ingan narsalar shu yerda bor ekan. Elyor va Firdavs, shuningdek ular kabi yuzlab haydovchilarga do'konning tayyor ovqatlar bo'limi qadrdon joy bo'lishiga shubha qilishmaydi. Sariq sabzi, guruch, halol go'sht, zig'ir yog'i, hatto qurutlargacha peshtaxtada bor. Tijoratchilar qozon tovoqdan tortib, qo'rayu sixlargacha keltirishni unutishmagan. Ochilishi Cincinnati'da ingliz tilidan tashqari o'zbek, rus hamda tojik tilini biladigan xodimlarga ham ish joylari doirasini yanada kengaytirgan. Savdo tijoratida xaridorlar bilan doimiy muloqotda bo'lishni talab qiladigan vazifa egalari sotuvchilar. Madina Tursunmurodovani aynan bu jamiyat tilini yaxshi bilgani uchun ishga olishgan. Otelda ishlaganman oldin. Endi ishlayman ana kassada. O'zimiz tilida ham vatandoshlarimiz hammasi keladigan joy magazin, supermarket. O'shalar bilan ham suhbat, ham o'zimizni ko'rgan uchun keldim. Hozirgacha maraka marosimlarida oshpazlik qilib kelgan Jamoliddin Salomovning esa do'kon ochilishidan keyin Cincinnati'da ham har kuni katta qozonlarda osh damlanishiga umidi ortgan. Mana bu Samarqand do'koniga har kun qilamiz jangni. Ha, ikki xili. Qo'y go'sht bilan qilamiz, mol go'sht bilan qilamiz. Ha, sizga talab ko'proq. Endi asosan Samarqandliklar mol go'shtdan. Toshkent vodiy qo'y go'shti yaxshi. Hozirda bizlarda magazinda hamda oshxonamiz bo'yicha 20 dan ortiq ishchilar ishlaydi. Bular o'zimizni O'zbekiston fuqarolari hamda boshqa millatga taalluqli fuqarolar ham ishlaydi bizlarda. Do'kon faqat o'zbekistonliklarga xizmat qilishni maqsad qilmaganligini ham ta'kidlaydi biznes egasi. Bizlar shu o'zimizning mahsulotlarni Amerikadagi fuqarolarga ham o'rgatib, nimaga deganda bizlarda tayyor ovqat mahsulotlarimiz ham bor. O'sha bizlarning milliy taomlarini Amerika fuqarolariga ham ularga o'rgatib,
shu narsani ta'mini ularga bildirib, shu narsaga erishish maqsadimiz bor. O'zbekistonlik immigrantlarning okean ortiga ko'chib kelishi davom etmoqda. Nyu-York, Filadelfiya, Chicago kabi shaharlar qatori endi Cincinnati'da ham immigrantlarning bu guruhi safi kengaygan. Bu yerga amerikanlar ham kiradi. Shuning uchun nimaga keyman o'zimizni o'zbek menyuni kirgizdim bu yerga. Ham amerikanski menyu, ham O'zbekiston o'zbek taomi nimasini qilamiz. Xudoga shukr, halol go'shti bilan pishirib nima qilib beramiz, xizmat qilyapmiz xalqimizga. Baxtiyor Abdullayev boshqarayotgan Miraj restorani yangi ochilgan savdo markazi yonida joylashgan. Uning restoranda o'zbekistonliklar katta bazmlar ham uyushtiradi. Asanov bu yerga tug'ilgan kuni o'tkazadi o'zbeklar. Keyin 20 kishi, 30 kishi, 40 kishi bilan to'ylar mana xudoga shukr 200 kishi bilan o'tkazyapmiz. Bir oy oldin 280 kishi bilan o'tkazdik. Restoranimiz katta, bir 320 kishiga pasadishini to'ylar qilyapmiz, banketlar, marakalar o'tkazyapmiz. Xudoga shukr, mana xalqimiz ham bu yerga ko'payib ketyapti. Mana yonimizga Samarqand Food Market ochildi. Amerikanlar bizlarni taniyapti, O'zbekiston kimligini. I really appreciate the diversity of our community. Shahrimizdagi xilma-xillikni juda qadrlayman. Do'kon ochilishi bunga yanada hissa qo'shadi. Bu joy o'zbekistonliklar o'z yurtida foydalangan mahsulotlarini xarid qilishlari va shu bahonada o'zaro ko'rishishlari uchun juda qulay joy bo'ladi deb o'ylayman. Ular buning uchun Deerfield markazini tanlaganlaridan xursandman. O'zbekistonlik amerikaliklar o'z bizneslarini rivojlantirishdan tashqari urf-odatlarni saqlash, madaniy markaz va masjidlarni qurish bilan ham band. Amerika ovozi uchun Cincinnati'dan Soleh Yahyoyev.